Так, mana fazon ishqibozlar, obunachilar, joyiga bitta like. Bu joyiga bitta emas, 5 ta like. Zo'r chiqib yirtib yuborishgan joylarni. Xo'p, fazanlarni olib kelib joylashtirdik. Mana 50 ta, xudo xohlasa. Mana. Mana shular ertaki jo'jalarimiz 5 oylik. Mana o'zi bular xo'rozlari ham o'zi qizarib-qizarib tayyor katta-katta bo'lib qolgan. Makiyollari mana. Yiri-yiri makiyollar mana. Okalar. 50 ta fazan olishdi, xudo xohlasa, bu o'zimizni ishxona bo'ladi. Mana o'zimizni xo'jayin ishxonalariga qilib berdik, chiroyli qilib. Ay jonivorlar, maza qilib uryapti, yo yo. Yo, buni uchun mana qilamiz. Hozir qo'ndoq qilib qilib qo'ysanglar, iloji boricha keyin bir ikki kun bezovta qilmay tursak boru, urgan bo'ladi joyiga. Mana aka-ukalar, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xuddi shu partiyada bor hali. Yana bir 100 tacha bor sotuvda, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Mana makiyollar ham o'zi katta-katta o'limdan o'tgan, o'zi mana. Hammasi. Xo'rozlar ham mana. Xuddi shu partiyadan bor aka-ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Dastavkalar qilib beramiz. Joy zo'rligi. Cho'tki chiqqan. Mana shunaqa qilsa qani?